Ularni tushirdim, og'a. Молодец. Zo'r gap. Man o'zim ham urdilar, elatdan 3-4 odam urdim. Men buni ham tushirib tashladim. Rostmi ekan deb aytadi. 25 dan tushib turibdi, o'lmaysiz desam, yo'q, men borsam qaytib kelinmanmi deydi, rostmi ekan deydi. Eng yomon ko'p odam qo'rqadi ekan bu narsaga. Arzon ko'zam qo'rqadi ekan odam. Oradan qo'ysa qo'rqadi. Sal qimmatlataymi aka? Yo'q, ay, qimmatlatma shu shuni. Aytildi endi. Yo'q, unga dedi, endi bu savolga qara. Unga arzon qo'yib, na kara uni arzon qo'yadi deydi, na kara deydi. Minusini ishlamaydi-ku hech kim deydi. Yo, ishlaydi dang. U dang do'konni 2 oy bo'ldi, ilib qo'yadi dang. Bema aytavering. Shunda aytdim, sen minus qo'yib turibdi, arzon berib turibdi, oling, arena bilan ishingiz bo'lsin dedim. O'zimni plani bor dedim, bir narsa sabab bo'lganda arzon qo'yib turgan dedim. Am umrlik narsa emas, bu 10 kun, 15 kunlik narsa u dedim. Keyin to'xtaydi u kuning dedim. Ishonmaydi. 4-5 do'konchi odam yerga haqiqiy bo'lgan narsa keladilar. Именно endi balkim bolalardan olib ketgan bo'lsam, manga kelib qoldi, shunday vaziyat bo'ldi. 22 mi, 23 top ketadi ekan dedi. Xo'p, men aytdim, xona размер ini aytib bering dedim. Shu 2-3 xonaniki deydi-da. Конкретный aytib bilmayin turibdi. Uzab turib. Shippa tutdim. Men aytdim, kim? Qaysi yerda dedingmi? Yo'q. Qani ayting, размер larni ayting, hisoblaymiz dedim, ketadonni beramiz dedim. Keyin shu odamlarni turadi, olib turadilar. Men aytdim, bolalar aytdim. Xonalarni bilinglar, 5, 6, 7 ketadi, shunga qarab o'zingiz chiqarib beringlar, do'konchilar ketmasin. Bu размер bilan chiqadi ular Ava. kompyuterda. Ertang dedim, buni bizadan dedim, bugun taom etib qo'ysalar, ertang bizada taom bo'lgandan keyin qimmat sotacaklar ular dedim. Haqiqatdan-da. O'yin shunday bo'ladi axir. Buni o'zi xalqqa bo'lsin, ertang shu aytdik, rahmat deb o'tirib, shu bir dua qilib o'tirsinlar. Sal to'g'risini aytaman, qo'l yuyib kerak odamlar bo'lsa oladi degan maqsadda chiqarib turibman buni. Tushundim. Remont Endi har kimning kissasi har xil axir. Ava. Lekin to'g'ri, ichinde oyda qimmatlarimizni ham tushirib tashladim. Lekin uni ko'proq qo'yib bo'lmayacak. Shuni iloji bo'lsa kelib shart oladilar. Aytganlar o'zim uchun shu bir oydan qo'yamiz. Aytildimi shu gap? Ava. Shu mayni shu 15i bo'ladimi, 20si bo'ladimi ko'ramiz. Mayni dim bo'lmasa oxiridan olib boramiz. Endi iloji boricha ertaroq olib qo'ysalar Ava. ne ola yaxshi. Endi xudo biladi ariyanni. Ha. Sendan klient ko'payib ketsa, Hozir bu eng zo'r narsalarni chiqarib turibmiz. Ertang biring qora qurollarni ham chiqarib tashlayveraman. Boshida shu zo'r bo'lsin, yaxshi odamlarga ketadi deb niyat yatirmizda. Ertaroq bo'lishi kerakda. Ava. Assalomu alaykum Asl Baraka YouTube kanali obunachilari, yaxshimisizlar? Kanalga подписка etib qo'yinglar. Eldir akam aytganmiz, kanalga подписка etib qo'yinglar. Yaxshi vajda kundalik kunda iloji boricha chiqib boradi bu kanaldan. Shuning uchun Asl Baraka подписка etib qo'yinglar deb aytganmiz. Hozir ham подписка etib qo'yinglar, kechamiz hali. Ina bo'lib turibdi. O'zlarimiz har vaqtin kelib kirib o'tib ketamiz. Qani biza chiqargan video haqiqatdan bo'lib turibmi yo ko'rib bo'sha ko'ringmi, takror begommi? Yo'q, bo'lib turibdi. Haqiqatdan bo'lib turibdi. Hozir shuncha odam boradi, odamlar chiqsin. Ya kamera tushib mayik dedilar. Shundan keyin boshladik biz запись ni. Salomlashib ol. Assalomu alaykum qarindoshlar. Sizlar uchun bu kanalimizda скидка ko'rsatmay dedik. Скидка ni ko'rsatib o'tib ketjakmiz bugun, xudo xohlasa. Bo'lib turibdi, 25 dan tushadi devadi. Endi nishab tushadi u 25 dan ne gap bo'ladi? Real dunyoda chiqarganmiz. Instagramda, YouTube'da chiqarganmiz. Asl Baraka da endi menimcha aytiladimi bu kanalda? Yo'q, aytilmagan. Shuning uchun aytdim-ku. Tushuntirasa. Sizlarga qarindoshlar bunday aytdik. Qulayliklarni o'yladik, izladik, topdik oxiri. Nechik bo'ladi? Shu yerda ko'rib turgan bo'ylaringizni 49 ming so'mdan pul to'laysizlar. 10 rulon bo'lsa 200 ming so'mlik kilo olsangizda 200 ming so'mlik kilo qo'shib beramiz, 240 lik kilo olsangizda 240 lik kiloni qo'shib beramiz. 240 likdan olgan vaqtda 25 dan tushadi, 200 likdan olsangizda 20 mingdan tushadi. Sababi 400 ming so'm 490 berasizlar, 200 ni olib tashlasangiz 290 qoladi. U degani 29 dan tushadi degan. Kuri bunga berasanmi? Kuri shu 3 xil, 4 xil oboya berasanmi diyecek bo'lsangizlar, yo'q. Uni ham o'yladik, hamma narsani o'yladik. Bu yerda bu oboy Real Dunyo YouTube kanalida chiqqan vaqtda boshqa oboy turadi. Hozir boshqa oboy turibdi. U degani sizlar kelsangiz ham yana oboy bo'ladi. Ko'rib bu turmasligi mumkin, lekin boshqasi bo'lishi mumkin. Lekin shu summadan turadi. Ava, shu summadan turadi, xudo xohlasa. Bunda 79 turibdi, bu 59 ming so'mga tushadi bu xatarimiz. Endi u degani buni o'rnina boshqa oboy keldi degani sifati past degani emas. Shu sifatda просто guli boshqa. Ava. Guli, rangi, dizayni o'zgaradi, lekin sifat o'zgarmaydi. Shu narsa bo'ladi. Hammasi Xitoyniki bo'ladi. Aldan aytib o'tib ketay. Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'ylar bo'ladi. Моющий, пол моющий, моющий emasi degani yo tuftasi degani yo'q. Yo'q, buningni yo'q. Kerak bo'lsa super моющий, ana u qo'yib qo'yamiz super моющий. Bu super моющий. Ava, super моющий. Yine ağırlık ham 3 kilodan og'irroq. Buni o'zi hamma videolarda ko'rsatganmiz. 129 deyapmiz. Oxiri bir vaqt скидка da 99 qo'yganmiz. Hozir 49 ming so'm. Клей siz oladigan bo'lsangizlar, misol клей siz deb hisoblasak 29 ga tushadi. Hamma narsasi ichida 49. Keyin bu yondagi обоy larimiz ham yana to'liq chiqib turibdi. Eng сочный, ya chiroyli, богатый ko'rsatadigan narsalar. Ходовой narsalar, gapni qisqasi. Ходовой narsalar 99 ming so'm. Bular ham ichida клей i kerak bo'lsa, yani qarindoshlar bilan kelasizlar-ku, shuning vaqtida доставка larni ham qilib beramiz 5 milliondan o'tirsangizlar xarajatni. Endi bu high-tech degan dizayn. Bular toza hozirgi yurib turgan narsalar. Bularni 119 deb qo'ydik. Bu 99 mingdan tushadigan bo'ldi. Hammasi 99 mingdan. Клей ichida. Клей i 119 ni ichida. Bu yoqda gullilarni taxladik. Gulli hozir trendga chiqib ketdi. Yana? Man avo однотонный da edim, gulli o'tib ketdi undan. Gullar o'zi ham богатый turibdi deb gullar o'tib boshladilar. Bilmadim. Nechun desam, qoshlari yonishi, bu yoqni to'lanishi. Perdaga qo'shadimi? Avo. Perdaga qo'shadi. Manda shunday bir vaziyat bo'lgan, agar ko'rib o'tirganda aytsangizlar bo'ladi. Necha so'mlik agar ustal kursi olsalar ham uya, mehmon o'tirmaydi hech kimnikinda. Gajak mehmonlara ko'rpacha solib, xon taxta qo'yiladi o'rtada. Shuning uchun bu narsa menimcha shu yana ketaver, Xorazmda yo'qolmaydi gul. Men shunday deb o'yladim. Shu ko'rpacha ham olsa, kimlar bor, biyimlar bor, ko'rpacha ham olsa tashlaydilar. Ya nechun axir ustal kursida o'tirsin desa, hajanalarga yotir yo qarilarga yotir deydilar. Misol uyda ham akam aytadi, qo'ysam bir yonbosh tashlab o'tirsin bo'ladi deydi. Ha, shunday. Umuman hech kim o'tirmaydi, hech kim uyda ekan. Men ko'p Bu ko'rdim. Показа qo'yamiz. Bir xonada 12lik ustagi yuz turadi, показа turadi. Shuncha pul olinadi, lekin hech kim o'tirmaydi. Ha, shu bolalar ustidan minib tushib bilmagan bo'ladi. Amallab kallasini yorib. Rostlar. Uncha kallasini yaradi, tiktirib kelasan yana. Bo'lgan o'zimizda shuni. Haqiqiy bo'lgan. Quloq solmay ustiga yursa olibmiz ama rostdan shunday qilib. Bular niki bular? Bular hammasi Xitoy. Xitoy, ha? Bular endi aldi hozirgi chiqib turgan narsalar. 3D effekt beradi, Ottocento effekt beradi. Bu T Ottocento ustuna gul qo'yilgan. Ava. Bunda buni gulni ham qarasangiz, inchatib berilgan gullari. Bellarida pardalar qo'shilib, sochaqlari bilan birga berilgan. Shu pardani sochagi bilan pastga tushib turadi u. Endi bu sochaqsiz varianti 3D effekt. Ish фикс dan qo'shib ber desam, фикс dan qo'shib ber. Xohlan клей ni o'zi tanlab olaveradi. Shuning uchun клей larni o'zini ko'p-ko'pmiz klientlarni. O'zingizda. Misol ustakasi qaysini tanlasa shu. Ava, endi qo'li tushgan. Tushundim. Birov yo Malibuni yaxshi ko'radi, birov Captivani yaxshi ko'radi, birov Nexia'ni yaxshi ko'radi. A shuningdek. Birov Spark. Spark. Shumkasi bo'lsa ne ola yaxshi. Inaku. Tabriklaymiz, Spark oldimi bola? Spark oldi shumkali xili. Shumkali xili, ha? Necha oldi? 50 so'ma. Lekin zo'r. Состояние zo'r. Yo'q, solibdi. Haqiqatdan zo'r. Bu 70 lik vajni oldi da 50. Ya baho tushgan ham, lekin состояние si zo'r mashina. Ispaniya yopishami shu? Spolniya o'lamidi? Yomon dahshat bu. Buni og'a 3 xil rangi bor. Bir rangi фиалка. 119 dan tushdimi bu shunda? Ava, 119 dan tushadi og'a. Olg'a qarang uni, salatiyni. Ikkisini qo'ysang, ha? Dim chiroyli narsalar. Avroz yo'ndan yopishib qoladi ekan. Yangiliklardan bu. Qonin qaynatadigan ne bo'ladi bu свет. Ko'zingni qon chiqaradiganmi? Hava? Qonin qaynatadigan bu. Eng qiziqi bu yoqda, bunda eng qiziqi Bekzod. Ha, bu yerlara tovar bosibsan ha? Ha, uni ham ko'rsataman. Ha. Bu yerda eng qiziqi. Eng qiziqi. Zakon turadi ekan. Eng qiziqi bu yerda. Bunda eng qimmat обой larimiz turibdi. Ish haqiqatdan qimmat edi. Eng qimmat обой lar. Buni bahosini aytish ham shart emas, 200 dan ziyodligini hamma biladi o'zi ko'rganda. Avo, qimmat qatorda turadi. Qimmat qatorda turadi. Lekin bularni 139 ga beramiz, клей lari bilan birga 119 ga tushib qoladi. Не только bu, любой bu xonadagi VIP zal bu. VIP zalning ichida hammasi. Bu yerda однотонный olami, декоративный olami, марокканский olami, ottocento olami, high-tech olami, отход sizni olami farqi yo'q. Отход sizni olami farqi yo'q. Hammasini narxi shunga tushirdik. Bu xonamiz полный bir xil narx. 100%. Zo'r обой lari bor. Ish обой ham misol uchun законный ketadi, ibu ketadi, pastdagi yuqori ibu ham zo'r ketadi. Keyin bu ekan endi. Необычный. Mehmonxonaga zo'r bu. Tez o'rin yonlarini dum zo'r tushadi. Katta zo'r Misol bo'ladi. uchun qara, 4ta 6lik xona, 4 6lik bo'ladi, ha? 4 6. Zal bo'ladi u 4 6. 4 6 ulug' zal bo'ladi mehmonxona. Nechasi ketadi? 6 top bo'ladi. 6 top bo'lsa 600 700 so'mdan o'tadi sal, ha? 700 so'mdan o'tmaydi. Mina? Yo'q. Ha, 19 dan da. Ha. Ha. Ya 700 oladi ekan. 700 dan o'tadi. 5000 so'mmi, 2000 so'mmi, necha so'm o'tadi? Короче, 750 so'mga bormaydi. Ama bormaydi. 750 so'mga bormaydi. Lekin shu remontni Ustan chizim bilan qo'yib beradi buni. Shu remontni o'zimiz yopishtirib chiqdik. Yo'q, usta 4 6 yere necha so'm oladi? 1,5 so'm oladimi? 4 6lik yerami? 30 ming so'mdan kvadrat oladi. Necha so'm bo'ladi? Necha kvadrat bo'ladi? 6ga 4 bo'lganda 60 kvadrat, 50 kvadrat bo'lganda 1,5 1 million 800 oladi ekan. 2 so'm. 2 million 700 bilan bitadi bir zal, ulug' zal. Ha, полный bitadi. Ha, bu 3 marta arzonda. Usta. Arqında bo'ladi 5 million qarab ketadi. To'g'rimi? Ava. 2 700 bo'lsa arqında уже 5 million yaqalab boradi. 4 ta o'tibroq ketadi da. Endi Bu endi siz общий o'ya hisoblaganda примерно 7 so'm прибыль dasiz, общий o'ya hisoblasangiz. Ava. Yomon emas lekin. Yomon emas. Buni hozir olib qo'yib, bu vaj yoki срок o'tadi, narsa emas. Bu misol men guzakda remont etaman to'yni oldindan desangizlar, shuni yeridan bu срок o'tadi narsa emas. Misol bir 2 korobka, 3 korobka olib qo'ysangiz, hozir eng yangiliklarni tushirib turibmiz narxlarni. Eng yangi, eng toza. Bu degani hali 2 yil u срок o'tadi degan gap emasdan modasi qashqa. Ham eng qizig'i bor Bekzod, hozir shunday narsa aytdik, qimmat oboylardan 2 top, 3 top, 4 top qilganlarni ustini yozib chiqdik. Bular faqat однотонный lar, декоративный, потолок laridan olib yurib beradilar, arzon tushib turibdi-da. Ha. Emin. Краска atib yurmaydi, oboy tortib beradi. Hava. Endi jalla arzon tushadi. Shu ko'na потолок ini usti краска bo'lib turgan bo'lsam, beklab o'tib ketaveradi bu oboylar. Sababi qimmat, yaxshi oboylar. Misol 4 top, 3 toplay bo'ladi, buni arzon rakam beradi. Bu Hava. avvalgi turgan bahosidan bermaydi. Jalla Arzonroq arzon beradi. beradi. Shu bilan sizda ish bitib ketsin, bunda остатка da durmasin. Pul. Ikkiga ham foyda bo'lsin, bunga ham foyda bo'lsin, sizga ham foyda bo'lsin. Ay, bugun bir 5-6 klientlar ko'rishuvlarni oldi. Doim mana shu yoqdi, mana bu yoqdi deb. Bu endi bugun bor, ertaga Xudo biladi. Ana shuning uchun videoni ko'rdingizmi, ekrandagi nomer bilan сразу telefonlashinglar, darrov olib keting. Sizning ish ertaroq bitsin. Shuning uchun videoni ko'rgan telefonlashing. Telefon kechki soat 6 dan keyin to'xtaydi. Ertaga qizlarimiz, bolalarimiz qaytib chiqadi. Telefon etgan ekansiz deb. Ana kelinglar, urib keting. Adresimiz aeroport yo'li, aeroportga qarab boryapsiz, o'ng qo'lda Media Park, chap qo'lda Asl Baraka oboy saloni. Yoddan chiqarmanglar, aeroport yo'lida bu. Korpusning ustida o'zi yozilgan Asl Baraka. Ummat yozib qo'yibdi Asl Barakada. Shu yerga kelsangizlar bo'ladi. Adresni yoddan chiqarmanglar. Zo'r gap. Keyingi videomizda yana bir qiziqarli ma'lumot sizlarga aytib o'tib ketamiz. Kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun подписка etib qo'yinglar. Колокольчик bor. Shuni bosinglardan постоянный все degan yeri bor. Shuni bosib qo'yinglar. Keyingi video bundan ham zo'r video bo'ladi. Bo'ladi. Birinchisi boradi. Xo'sh, omon bo'linglar.